Ko'p tadbirkorlar qarzdorlikdan aziyat chekadi. Qarzdorlik ko'payib ketdi, pul yig'mayapti xodimlar va hokazo gaplar eshitib qolamiz. O'zi qandaydir KPI tizimi qo'yganmisiz deganimizda, ha qo'yganman, savdoda menimcha foiz deyishadi. Va bu achinarli holat. Ba'zida ular aytishadiki, kirgan puldan beraman, men unaqa yo'qotmayman deyishadi. Aslida bu noto'g'ri, chunki siz qarzdorlik foiziga bog'lab qo'yishingiz kerak. Aytaylik, siz biror bir xodimingizga 100 ming dollar prodajadan reja qo'ydingiz va u 80% ni bajardi, ya'ni 80 ming dollar sotuv qildi. Lekin kirim bo'ldi 60 ming dollar. Siz nima qilishingiz kerak? Birinchi o'rinda savdo planini 80% bajargani uchun alohida bitta bonus qo'yasiz. Undan keyingisi 80 ming dollardan 60 ming dollarini olib kirdi, 75% ga bajardi, ya'ni 25% puli ko'chada qolib ketdi. Siz shunday qilishingiz mumkinki, agar sotilgan summani eng kamida 90% dan kam pul olib kiriladigan bo'lsa, sen qancha bonus ishlab topsang ham buni bermayman. 95% ga chiqadigan bo'lsa, bonusini yarmini beraman. 99 ga chiqadigan bo'lsa, bonusini 80% ni beraman. Agar 100% qiladigan bo'lsang, bonusini to'liq olasan degan ma'nodagi KPI tizimini ishlab chiqib joriy etishingiz mumkin bo'ladi. Ana o'shandagina sizda qarzdorliklar kamayishni boshlaydi. Agar sizda qarzdorlik ko'payib ketayotgan bo'lsa, buni qanday qilib KPI orqali to'g'rilash mumkinligi haqida savol bo'ladigan bo'lsa, izohda yozing, biz sizga yordam beramiz.